sizler bilen Hazreti Sofa al-Dayar babamızın Sabat-ı Acizin kitaplarının Hazreti İmam-ı Hasan-ı Basri Rahmetullahi Aleyhi'nin hikayeleri hakkındaki hikayelerini örgenip tüketiyetken edin. Demek Hazreti Hasan Basri Rahmetullahi Aleyh büyük tabiilerden. İşte hicretini 21. yıla Peygamberimiz vefatlardan keyin 10 yıldan keyin de tuğulgen ekenlerde şu 642. yılda Medine-i Münevvere'de tuğulup keyin Basra'ya köçgen ekenler ilimizle. Oşun için Basri bu ketgen. İlimde nimani kamolatni Basra'da hosil qilganliklar için Basri bu qolgan ekenler. Demek Hazret mana şu Sabatul Aciz'in kitaplarını şerhlerden şu Rabai'ur Rayhan kitabı da Hazreti Ali Şer Nabai'nin babamızın bir baytları falan bir şerh kuş getirdiler şerhde Hazreti İmam Hasan Basri Rahmetullahi Aleyh Arif bugünler durup Arif'liknin tarifleri hakkında Hazreti Ali Şer Nabai babamızın baytlarını keltirip durup tarif verdiler de şerhde ilingen bitenirse Arif'te ikide sıfatını etken ekenler. Arif'te ikide sıfat buladı. Bittesi hakkını yani Allah'ını taşkın hazinesine mekan buladı. Arif. Allah'ın taşkın hazinesine mekan buladı. Yani Allah subhanahu ve ta'ala tamamından muhabbet durları verilediğin bu ise o şey hazineye Arif'nin içi hazine mekan buladı. İkinci sıfatı Arif'nin ikinci sıfatı. O şey özüge verilgen bu bulu mertebeni her saniyede bekitip duruş alındı vaziyet. O şey Arif'nin sıfatı buladı. O'shancha xazina unda bo'larkan u, lekin uni birovga bildirmasdan o'tib ketar ekan. Ikkita sifatni ko'rinishi. Demak, Arif o'sha 1000 yil ibodat, 1000 oy sajda qilgan, 1000 oy ibodat umrini ibodat bilan o'tkazgan va hokazo deb nima qilamiz? Ali Shinoy bobo shuni ta'riflagan ekanlar-da. Uni bitta sifati Alloh taborak va taolo tomonidan toshqin xazinaga, ya'ni xazinaga makon bo'ladi va u xazinani har soniya yashiradigan bo'ladi. Odatda shatta sharhda aytadilar. Odatda insonda shunaqa narsa borki, boshqalardan ozgina afzalligini bilib qolsa birov, ko'z qizi keladi-da. Boshqalardan sal ortiqligingizni bilib qolsangiz, haligi ishingizni ko'z qigiz keladi. Orifda shu narsa bo'lmaydi deydi. U yashirguchi bo'ladi. U hammadan afzalligini biladi ham. Hammani afzal bu qarang. Xudoy taolo haligi ozgina afzalligingizni bilyapsiz. Endi Xudoy taborak va taolo tomonidan berilgan bir muhabbat duri bir dona berilsa, odam qanaqa huzur halovat ibodat bilan qanaqa huzur halovat topib qoladi-da. Haligini qanaqa ko'z qizig'i keladi. Endi shu bitta xazina bo'lsa, har kuni berilsa-chi? Buni udda qilishni o'zi ham qiyin-da. Orifda sifati shuki, o'sha xazinani har lahzada bekitib turadi. Birovga bil oshkor qilmaydi. Tushunarli bo'ldimi? Hazrati Hasan Basri rahmatullohi alayhi ana shunaqangi orif zotlardan bo'lgan ekanlar. Xo'p, demak, mana shu zotni shogirdlari haqida aytildi. Shogirdlari o'sha ilmsizlik bilan u kishiga ergashib turib, ba'zan shayton o'sha ilmsizlik holatda bo'lganligini e'tibori bilan aldanib qolganliklarini o'rgandik. Şu yerde aytadılar ki, eğer bulmasa ilmin ey sabuk sayır, bilur balin ve balin, barçasın hayır. Eğer sana ilmin bulmasa, ey birader, ilmin bulmasa, sendeki yaşlılık ve yamalılıkın hammasını halik ilimsizliğinden yaşlılığını da bilip kalasın da, yaptılar. O'zingizda bo'layotgan bir holat, u shaytoniy holat ekanligini bilmaysiz-da. Ey, men ibodat rahmoniy holatdaman deysiz-da. Shayton sizni shunday aldab qo'yadi. Demak, nafsni poklash va axloqni sayqallash borasida ham nima kerak ekan? Yo ilm kerak ekan, yoki bir olim, shuni olimini etagini mahkam ushlash kerak ekan. Har sohada shunday bo'lsa. Har sohada bitta ustozni mahkam ushlamagan bo'lsa, yetuk bo'lmaydi-da. Ha, hozir u usta ko'rgan ustalar bilan gaplashsiz aytadi. Hozirgi ustalar usta ko'rmasdan hamma yoqda choy yapti deydi.
Dünya bir işte de, dünya bir işte. Üstte korma gelden ki, üstten o etegeni mahkem uşama geldiği için işe çelebile bu kiti yaptı diye. Bu kadar yaptı. Dünya bir işte çelebile bu kiti derken, ha bu ahlakını saygılaş, bu bahtini ilim, bahtini ahlak bularken, bunda ustaz kereyi bas mı? Ustaz kereyi boladı. Ve o şey ustazda etegeni mahkem uşlamasız, ama haligi sizdeki yaşadıp oylayın, sizdeki yomallikini ham şu yaşadıp oylayın bu kalası. Şeytan şuna kursatıp etti mi? Şeytan şimdi kılık ile kılık kursatıp koyardı. Çünkü ustaz zarur. Şimdi ne fakat bunu değil. Belki şeriat-ı ahkamiye de ham kuttu şunu değil. Ya siz şeriat-ı ahkamiye nemeden alınadı? Kur'an hadisten alınadı. Bunun mesleri kendi çıkartıyan cahaya uşattı. Ya siz şu ayet ve hadisini, Kur'an ve hadisini mükemmel egellegen alimi bulin. Ya ki şu alimini etekini mahkem uşagen bulin. Hamma sohadagi hamma ilimda bilishlik imkoniyatimiz yo'qda bizda. Din ilmidagi, din ilmi sohasidagi har bir sohada namoz deysizmi, roza deysizmi, zakot deysizmi, qurbonlik deysizmi, boshqa haqiqat deysizmi, hamma sohadagi bunga taalluqli bo'lgan oyatlarni hammasini, hadislarni hammasini biladigan darajada ilmimiz, imkoniyatimiz yo'qda. To'g'rimi? Imkoniyatimiz bo'lmagandan keyin shuni bilgan odamdek teyni mahkam ushlashimiz kerak. Nimaga? Adashib qolmaslik uchun. Mana shuning uchun ham mazhabga ergashamiz biz. Mana shuning uchun ham mazhabga ergashamiz. Imom Azam rahmatullohi alayhi shuning uchun ham aytgan gaplarini, u kishining shogirdlari aytgan gaplarini, shu mazhab yo'lidagi ulamolarning gapini mahkam ushaymiz. Bu mazhabda u mazhabga o'shaning uchun o'tmaymiz. Bittasini mahkam ushlab olamiz. Chunki yaqa baqa o'tirsak, xohlaganimizni tanlab o'zimiz tanlab ketaveramiz desak, qatta shaytonimizni aldab qo'yganini bilmaymiz. Nima? Bilur boling u va boling barchasini xayr. Zarar u foydasini ham hammasini yaxshilik deb ko'rib qolamiz. Ana shuning uchun ustozni mahkam ushlasangiz, zarar nima, foyda nima u bizga ajratib berib turadi. Sodda qilib tushuntiraman. Uzoqqa bormayman. Mana shu bugungi kunda bo'lib turgan narsa. Hazrat Ummu Saloma onamizdan rivoyat qilindi deb hadis tarqadi Telegramlarda. Hamma eshitdi, ko'pchilik o'qidi. Kim qurbonlik qilmoqchi bo'lsa Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlar, kim qurbonlik qilmoqchi bo'lsa, tirnog'ini va sochini olmasin degan ekanlar. O'qidilaringmi shuni? O'qidilaring-a? Bizning mazhabda oldimda yig'lab aytib beradi. Bizning mazhabda tirnoq sochni olsa hech qanday zarar yo'q. Tirnoq sochni olishlikda hech qanday zarar yo'q. Bu amalni mustahab deganlar, ba'zan afzal degan gaplar bor. Ibodat islomiyada mustahab deb aytilgan. O'zini hojilarga o'xshatib, soch tirnog'ini olmay tursa afzal, yaxshi bo'ladi, mustahab bo'ladi deganlar. Ba'zilar afzal degan. Shu xolos. Qanoqmatingizga javobga. Qarang, sizni bizni hozir zamonimizda bizni yetalayotgan bemazhablar mana shunaqa holatni, masalani nimasiniki ko'rinishda mana shuna qilib yetalaydi. Sizga hadisni ko'rsatadi. Siz hadisni borib, hadisni yodlamaysiz va yoki nima qilmaysizda, borib domladan so'raysiz, nima bo'ladi deysiz. Domla bo'laveradi deydi. Ishtima yo'q deydi. U sizga qarab, "Ey, mana ko'ryapsanmi, sani domling hadisga amal qilamiz" deydi. "Mana hadis turibdi, domling hadisga amal qilmayapti" deydi. Yetalaydi. Hozir mani gapimi, mana hadisu, mazhab degan gapi bu desa, sen mazhabga yurasanmi, hadisga yurasanmi desa nima deysiz hozir? Ko'rinishdan qarang, mazhab rulyaptimi? Hozir mana shu holatda shunday ketuvda sizni bemalol yetalab ketib qoladi. Ha bu mazhabdagi gapni gapirganlar anqobasda, bizga o'xshagan omma emasda, shu bitta hadisligini o'qib olgan odam emasda. Bu sohada nechta hadis bor? Bilmaysizda siz. Bu hadisni nariyog'ida boshqa hadis bormi? Bizning ulamolar nima uchun mustahab deyapti yoki mayli soch tirnog'ini olmayman desa afzal. Lekin bu soch tirnog'ini olsa harom emas deyapti. Ba'zi mazhablar harom deganlari ham bor ekan. Bizning mazhabda harom emas ekan. Nima uchun bunday deyaptilar?
savol paydo bo'ladi. Siz buni bu masalani endi bugun Ummu Saloma onamizdan bo'lgan hadisni sizga bugun bu kishi ko'rsatganligi uchun bugun o'qidingizda, mazhabda nima ekan dedingiz, qarasiz bunaqa ekan. Bizni mazhab bunga teskari ekan deb turibdi. Mazhab ulamolari bu masalada ikir chikirigacha o'rganib, buni boshqatirib bo'lgan va ini kelgan xulosani aytgan. Hazrat Oysha onamizdan rivoyat bo'lgan ekan, boshqa Buxoriyda kelgan. Bu hadisni Muslimda kelgan deyaptilarmi? Termiziyda ham keladi. Sunan Abu Davud ham keladi. Siz aytayotgan, hozirgi aytilgan Ummu Saloma onamizdan bo'lgan hadisi sharif keladi shulardan. Xo'p, bu hadis bor ekan. Baqda yana boshqa Buxoriyda keladigan yana bitta hadis bor. Hazrat Oysha onamiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam haqlarida aytibdilar. Hadiylarini, qurbonliklarini Makkada so'ydirish uchun jo'natib yuborib turib, soch-soqollar olurlar ekanlar. O'zlari jo'natib yuboryaptilar-da. Qurbonlarni o'sha yerda so'ydirish uchun jo'natib qadilarini jo'natib yuboryaptilar-da, soch-soqollarni oldiryaptilar. Hech qanday bunga to'xtamayapti, to'xtalmayapti. Ikkalasi bir-biriga bunday kelyaptimi? Sizga hadisni bir tomonini ko'rsatayotgan odam, sizga masalani sizni yetalamoqchi, sizni aldamoqchi bo'lgan odam shunday. Masalan, bir bunday bitta tomonini ko'rsatdi-da, keyin domlani javobini olib kelib turib, bemalol yengadi sizni. Mana shu masalada kengroq aytib bermoqchiman-da. Nima uchun bizni mazhab shunday aytadi desa, bu hadis ham turibdi, bu hadis ham. Ikkalasi bir-biriga bunday turibdimi? Ulamolarimiz aytadilarki, xo'p, Hazrat Ummu Saloma onamizning hadisi shariflarida nima uchun o'zini o'sha soch-soqolini olmasin deyapti desa, o'zini hojilarga o'xshatib deyapti-da. Hojilar, hoji odam, ihromdagi odam sochini olmaslik kerak, tirnog'ini olmaslik kerak. Xuddi shundek, xotiniga yaqinlik qilmaslik kerak, ov ovlamaslik kerak va hokazo bir necha shartlar bor. Ihromdagi odam. O'sha ihromdagi odamga o'zini o'xshatish maqsadida shunday qilishlikka hikmati shu deb turib, shu o'xshatish maqsadida, demak, o'xshatadigan bo'lsa to'liq o'xshatsin deganlar. Mana bir tomondan bu hadisga zid bo'lgan boshqa hadis deb to'yisha olamizdan. Boshqa hadis turibdi. Ikkinchi tomondan o'xshatganda to'liq o'xshatadi. Nimaga soch-soqolni o'zida o'xshatadi-yu, xotiniga yotmaslikda o'xshatmaydi. Qiz hammasini qilish kerak edi. Balki bu soch-soqoldan ko'ra bu qo'polroq. Soch-soqolni masalan sochini oldirib qo'ysa, tirnog'ini olib qo'ysa, sadaqa vojib bo'lsa, ahli ayoli bilan bo'lib qo'ysa, qurbonlik vojib bo'ladi. Buniki qo'polroq. Lekin bu sohada indamayapti, bu sohada indalyapti. Demak, qiyos tushmayapti. Ana shuning uchun nima deymiz? Ikkalasi mayli birov qilaman desa, mayli qilaversin, savobga ega bo'ladi. Hadis bor. Lekin buni sochini, soqolini oldirsa harom bo'ladi, bo'lmaydi degan gap chiqmaydi bundan. Bo'laveradi, osa oldirsa bo'laveradi degan gap chiqadi. Yana masalan ikkinchi tomon. Buyruq bor. Bitta buyruqdan bir necha xil ko'rinish ma'no chiqadi. Masalan, yin iching, ol ye degan gap, o'zbekchasiga aytgan. Ol ye degan gapdan buyruq ma'nosi ham chiqadi. Olib ye, olib yemasa kalta yeydi. Yoki bo'lmasa nahiy ma'nosi ham chiqadi. Ol ye, qani ko'raman degan ma'noda aytyapti. Ol ye deganini buyruq, ko'rinishda buyruq, lekin u nahiy. Yema degan bo'ladi. Ol bizga sab qo'yib, oling, ol ye desa, xohlasangiz yeysiz, xohlamasangiz yemaysiz. Qorningiz och bo'lsa, ha bitta ol yedi, ol ye degan gapda o'zida necha xil ko'rinish chiqyapti? Buyruq. Ha, demak, nima uchun mujtahid arab tilini bilish kerak va uning har bitta mantig'igacha tushunish kerak, har bitta so'zlardan lug'at ilmida deysizmi, fasohat ilmi, balog'at ilmini hammasini bilish kerak degan gap nima uchun kelyapti? Bitta ol ye degan gapda shuncha gap bo'lsa. Demak, ana shuning uchun mujtahid har bitta so'zdan kelib chiqayotgan nimani e'tiborini qilati, lekin ma'no sizga fatvo aytib beradi. Shuning uchun mujtahidni etagini mahkam ushlaganimiz biz uchun yaxshi bo'ladiki, zarar nima, foyda nima, biz ajratib ololmaymiz. Demak, hozirgi masala nima? Bizning mazhab ulamolari tirnoq olish, soch olish masalasini, demak, mustahab yoki sochini, tirnog'ini olmasa afzal, oladigan bo'lsa zarari yo'q degan gaplarini asosi bor ekanmi?
Asası bor ekan, tushunali bo'ldimi? Va tomonidan Hazrati Oysha onamizni gaplari. Qiyoslasangiz, agar hojiga o'xshatish kerak bo'lsa, hamma tomonlama o'xshatish kerak edi. To'liq o'xshatilmayaptimi? Demak, nima bo'lyapti? To'xtayapti-da. Mana shuning uchun hadisga amal qilaman deb, soch tirnog'ini olmasa hech qanday zarar yo'q. Lekin ana o'sha sizlar hammada men aytib bir har bir 5-6 ta guruhda deyladi, ataylab ko'rdim-da, kim qaysinisi keng iroq yozibdi ekan desam, yo'q. Hammasida hadis sharifni yozgan, uy muhim xabar, tezkor xabar, yetkizib qo'ying, hamma yetkizsin, hamma bilsin. Olmaslik kerak ekan, deyapti xolos. Shoshuv qilib ko'taradi-da, shoshuv qilib ko'taradi-da, yetalaydi o'ziga. Shoshuv qilib, hamma yana bittasi aytayapti. Ey Buxoriyni o'qisangiz, hammasi Imom Azamni mazhabiga teskaridek teskariligini bilasiz deydi. Sen ilbahtı kurasan halasta uşan çok tezkere kurasan. Buhari'de neçti mi hadis durdu, neçti mi mesela da İmam-ı Azam'da tuğri gene diyorlar durdu. Sani kendi ne tuğri ilbahtı kuradı halas, hatanı kuradı halas, uşan çok sanki uşan kuru yaptı. Ha, bana Buhari'de hadis gibi bizi tuğri gene yaptı. Bana tırnağı alış, saç alış meselesi, Buhari'de hadis gibi bizi tuğri gene yaptı. O aytibdi Buxoriyni o'qisangiz, hamma hadis Buxoriy Imom Azamga ataylab teskari qilib yozilgandek ko'rasiz. Sani o'zing atay teskarisini ko'rasan xolos. Bitta sohada nechta hadis bor? Buxoriyda o'zida necha xil hadisi bor? Hammasini bunday jamlaysiz. Busin, buni Buxoriyda bu hadis ham bor, bu hadis ham bor. Imom Azam rahmatullohi bunisini olgan, demayapti-da u. Sizni chalg'itish uchun shunday gaplarni gapiryapti. Hay baribir aylanib kelib, hammamiz uchun og'riqli mavzuda nimaga bo'lmasdan chiroyli tushuntirib beraman desangiz ham bo'lavorasiz-da. Nimaga desangiz, haligi qabul qilish, haqni qabul qilish maqsad yo'q. Maqsad adashtirishga bo'lgan targ'ib bor xolos. Maqsad oddiy narsani bo'rtirib ko'rsatib turib, mubolag'a qilib ko'rsatish xolos. Shuning uchun to'g'ri xulosa qilishimiz kerak hamma sohada. Ana shuning uchun biz hadis oyat va hadisga to'liq amal qila olishlik imkoniyatimiz yo'q. Oyat va hadisga to'liq amal qilish imkoniyatimiz yo'q. Shuning uchun o'sha oyat va hadisni hammasini bitta-bitta o'rganib, hammasini ikir-chikirgacha o'rganib, unga undan fatvo olib bergan ulamolarni etagini mahkam ushlaylik. O'shanda yaxshi bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo hammamizga chiroyli xulosa bersin. Xo'p, agar bilsang neku afol badni baddin na'uzu billoh anda mutaqaddin. Oxirgi gaplari shu bo'lyaptiki. Yomon, eng yomon joyi shuki dedilar. Haligi Hasan Basri rahmatullohi alayhining shogirdlarini nimalarini bilan gapirib o'tiray deb. Ilmsizlik bilan bu nima qiladigan bo'lsang, zararni ham, foydani ham foydali deb bilib qolasan dedi. Yana shu yomon joyi shuki ilmsizliging orqali sababli noto'g'ri narsani to'g'ri deb turib e'tiqod qilib qolsang, Xudo saqlasin bunaqa e'tiqoddan deyaptilar. Adashib qolish shuna bo'ladi, noto'g'ri narsani to'g'ri shu nariga noto'g'ri narsani shu to'g'ri deb e'tiqod qilib qolishda adashib qolish bor, Xudo saqlasin. Alloh subhanahu va taolo hammamizga chiroyli xulosa bersin va oxirida. Va na alhamdulillah. Azonda qilsin.